Qimmat. Pul. Sizga eng ko'p kerak bo'lgan narsa. Xotin kerak. Bizga bitta xotin kerak. Sanga xotin kerak, menga pul kerak. Pul, pul. Eng kerak narsa pul. Soqqa, akalar, soqqa. Pul topish yo'lini axtarish kerak. Pul, pul, pul. Hayotimda eng ko'p kerakli narsa bu ayl solish. Mehr. Internetni kamroq ko'raylik. Chuqurlashib ketyapmiz. Biz uchinchi ryumkadan keyin. Ahli, vala, vala ila ahli, vala ala ahli ila ahli. Sadoqat. Ishonch. Но мне в первую очередь вообще нужны только деньги, больше ничего. Pul kerak, pul. Keyin kerak. Keyin telefon kerak, keyin PlayStation 5 kerak. Ekskavator kerak emasmi? Samosvalchi, balki asfalt qiladigan mashina kerakdir. Men sevuvchi va meni sevuvchi inson. Meni aytyapti. Sog'liq kerak, sog'liq. Hayotimga eng kerakli narsa Aris 9 hozir. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, Obuna bo'lishni unutmang.